Assalomu alaykum, Katolus kanalining hurmatli tomoshabinlari, hammaga xayrli kun. Mana shu xonadonni ko'ryapsizlarmi? Yaqinda 300 kvadratli xonadonda polni noldan isitish tizimini o'rnatganmiz. 30 kvadratli Katolumizni o'rnatib berdik. Shu xonadon chotki zo'r isitdi. Mana bu tomonda qo'shnilari ham zakaz qildi. Xudo xolasa 100 kvadratli xonadon ekan, noldan isitish tizimini o'rnatib berdik. Bu yerga 10 kvadratli katolimizni ustanovka qilib berdik. Mana qo'shnilari chiqvoz bo'lib, bitta qor akamiz zakaz qildilar. 100 kvadratli katolni o'rnatib berdik. Katolimizning narxi 6 million 200 ming bo'ldi. Polni betda ham noldan yangi sistema bo'lgan. Nimagaki uyda ichini syomka qildirishmadi. Shuning uchun uyda ichini polni syomka qilmadi. Hozir katolimizni ham sizlarga ko'rsatamiz. Hozir mana xonadonda bu tomonida eshik bog'cha bor ekan. Shu tomondan katolimizni yotirdik. Ustakalarimiz dimoxodni o'rnatib chiqishyapti. Aka, qo'shimchasini qildingizmi? Ha, bo'ldi, tayyor. Ular shipirdan o'tib ketdimi? Ha, zo'r zo'r aka. Ona dimoxod chiqdi. 10 kvadratli katolimizni ustanovka qildik. Sinamgina xonadon ekan. Ey, xormanglar. Bu nari qo'shni ham qildiraman deyapti aka. Kirib o'lchab chiqing. Mana. Sinabotda eng oldi ustakalarimizdan ham. Bet tanishtirdim videodan oldim. Andijon viloyati Sinabot tumani bet. U qattan qiziqib oldilar aka bu kat yo'lga. YouTube'dan ko'rib, YouTube'dan qiziqib, nomerimizni YouTube'dan oldik. Yo, YouTube'da o'zi nomersiz ana qo'shni qamish berganligida qildik-ku. O'shlarga kirdingiz. Uni ko'rib turib, qaysi nomerdasiz deb akamiz, ustakamiz so'rashdi. Shuni 331 66 66 desam, "Ey, 2 oy oldin gapirishgan ekanmiz siz bilan" debordilar akamiz. Ancha ustakamiz polni xonadonda santexnikasini noldan chiqarib berdilar. Mana 10 kilovatli katolimiz dimoxod asbestdan bo'lgan. Sinamgina yangi qurilgan xonadon mana. Remontlar hali ham ketyapti mana. Mana. Mana boshqa delki ustalarimiz mana bu akamiz ham ustakamizni sheriklari. Ismingiz nima ustaka sizning? Mirhakim. Mirjon aka, sizningcha aka? Mirhakim. Ha? Mirhakim aka, mana ikkovlari polni noldan chiqardi. Bu 100 kvadratli xonadonda nechta batareyka tushdi aka? Bizga hozir 6 ta tushdi. 6 ta tuchka tushdi. 6 ta. Kamin xonada 6 ta. Bu xonadonda nechta? Bu yerda ham 6 ta. 6 ta, 12 ta bor. Ag'da bag'da qo'shsa ish qilib 100 kvadrat bo'ladimi? Bu katta yo'l 100 kvadrat kecha olib beradi-da. Hamma so'raydi, katta yo'l hamma bir xil katta yo'l, qanaqa qilib 10 kilovat, 15 kilovat, 30 kilovat chiqaryapsizlar deyishadi. Mana 10 kilovatli katta yo'limiz 45 ga 40 bo'ladi. Obunachilarimiz bo'yi hamma katta yo'limiz bir xil mana. 30 kilo, 25 kilo ko'mir oladi. Xudo xolasa 100 kvadratga 15 soat yonib beradi. Teplan menligi 2 metr. O't pastga tushadi, tepaga chiqadi. Mana ventilyatorda regulyator qiladigan ham o'rnatib berdik. Mana polni hamma katta yo'limizda ulitka bo'ladi, termostat bilan ishlaydi. Taqdan pul olinadi. Pulni aytib o'tdim, 6 million 200 ming. Usta aka, Umidjon aka, ana qamish berganikidan qo'shninikida qilganda qalay sizda aka? O'shandan chiqvoz bo'lib qoldingiz aka? Ha, shuni ko'rib, shundan qiziqib, ikkita tent qilavdik. Xullas hozir zaglushka qilib qo'yishyapti. Aka. Tent olib qatirib olishardi. 3 faza tent bo'lsa, xullas 3 faza to'k bo'lsa, 2 ta 6 kilovatlidan 12 kilovatli tent qo'ysa, ko'mirni ham keragi yo'q. Xudo xolasa. Mana shu xonadonga polni qilib berdik. Ichkari sistemani ko'rsatmaymiz. Xullas video sumkaga o'rnashmadi. Hop. Nimami? Unjonaga tochkalar sizlarda ham 300 mingdan bo'ldi-da bitta tochka. Bitta tochka 300 ming. O'zimiz bilan bir xil ekan-da. Bitta 300 ming. Gap yo'q aka, katolimizni o'zi 65 litr suv oladi. Kimga shunaqa katollar kerak bo'lsa, yasab beramiz. Videolarga albatta
like bosun men kanalda mehmonlar. Albatta paytasa tugmasini bosib qo'ying. O'zbekiston bo'yicha dastlabki tekin 12 ta viloyatga yetkazib beramiz.